Operatsiya qancha vaqt bo'ldi, Ilomon? 7-8 oy. 7-8 oy. Bu teshikni eslaysizmi? Wow. Shu boshlar shunday o'qirdim. Teshikni ko'rsatgan bilan bu Cho'ng bo'lsa, cho'ng. Hozir qanday ovqatlanadi? Oson. O'ta son. Uğushdan problema bormi? Yo'q, bu olsalar bo'lmagan son. Bu o'ta son. Operatsiyadan rozisizmi? Roziman, o'ta son. Tekshirib, bu ta'sirda senda umr bo'yi qoldida. Shu fitini qanday odam tekshirib. Normada shunday bo'lishi kerak. Normaga tushib qolibdir. Alloh taolo bizni bu o'zing ehtiyot qilishing kerak bu ta'sirda. Biz ko'zimizni ham o'zimiz ehtiyot qilishimiz kerak. Densovlig'imiz o'zimiznikida o'zimiz ehtiyot qilishimiz kerak. Quloqda ham o'zing ehtiyot qiladi. Shapaloqdan, suvdan, o'shanday narsadan ehtiyot qilish kerak. Ideal ta'sirlar. Полностью yaxshilab yotaman, man suvdan biroq eshitiga savol yotaman. Yo'q, suv bir narsa tig'ib nima qilishing yaxshi. Biroq suvga boshni sekirganimda o'shunday narsa chuqur shunday narsa Qanday qilsam? Suv kirib ketmayapti qulog'iga. Bo'ldi, Alloh rozi bo'lsin. Men Faiza Feylaman, atım Eleman болот, Жалалабадтан болом. Ушу менин кулагымды 7-класс, 8 класстан бери укпай, ириң агып, тосулуп эчтеке укпайт эле да. Кыйналып, адамдардын ичинде алыстап эле качып эле укпай. Отурушта деле укпай калган, досторум менен жүргөндө ушундай кача берет адамдар. Ириң агып, пасанак тештеген экен да меники антип эле. Ошо Кудай кааласа, былтыр 8 ай болуп калды, операция кылдырдым, өтө сонун. Азыр алыста баягы жаңырып, досторум менен сүйлөшкөндө кайра мындай сүйлөшкүм келип, адамдар менен биригип ушундай сонун эме болуп калдым да. Ошо 8 ай болду операция кылдырып, азыр жакшы экен, текшерип кеттим. Алла ыраазы болсун, өтө сонун экен. Көпчүлүккө кошула албайт болчусуз, э? Кошула албайт болчу. Азыр сонун аралашып, адамдар менен эме кылып жакшы болуп калыптыр. Жакын эле жерден бирок үй турганда алыстан чыкса деле ошондой эле болуп калат да, сонун болуп жаңы.